Ona, mehribon ona. Sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, ayting, nima istar ko'nglingiz? Nima yegingiz kelyapti, ona? Palovmi? Ha? Yo sergo'sht norinmi? Hech tortinmay ayting barini, poyingizga sochay borimni. Nima yegingiz kelyapti, ona? Bolam, bolam deb yuravermang, har narsaga kuyunavermang. Eh, bo'ldi, bo'ldi. Pensiyangizni hech kimga bermang. Hamma o'z qadrini bilyapti, ona. Endi og'iz oshga yetganda oshqozonga botar demang-da. Axir topib keldingiz-ku biz nar yeganda. Eh, bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ylab emas, o'ynab yengsiz ham. Bolam, bolam topib ketdi dengsiz ham. Biz siz luqma tortmadingiz, lekin yog'li oshlar yedik sizsiz ham. Eh, onama, onama, onam. 1-2 so'm oshirganim bor. Yuring, ketdik, boramiz bozor. Imkonim bor. Ayting bemalol, nima kiygingiz kelyapti, ona? Eh, yo'q deysiz, bolam, qo'y deysiz. O'zing yeb ham o'zing to'y deysiz. Buncha meni g'amimni yeysiz. Men qolib hatto bolamni deysiz. Bolamanda hali ham bola. Qarshimda munis azizim. Maylimi, bir gapimni aytsam, negadir zo'r yoza olmayapman. Zo'r yura olmayapman. Menga nima bo'lyapti, ona? Shu yo'sinda kunlar o'tyapti. Dardim meni sekin yutyapti. She'r yozilgan daftarimni yopdim. Yana qaytib ishimga chopdim. Hayot yo'llarida o'zimga 1-2 nom topdim. Mashhur o'g'il, bemehr bola. Qulog'imdan bir cho'zing, ona. Yuragimdan ketkazib g'ubor. Bolam, sen meni yaxshisan deng bir bor. Atrofingizda bo'lib parvona. Rozi qilay deyman-da, ona. Rozi qilay deyman-da, ona.